Avtomobillarga propan va metan qo'yganda o'zi nimaga ahamiyat berish kerak? Asosan propan ko'pchilik bizga savol beradi, hid chiqmaydimi deydi. O'sha hid chiqmasligi uchun ishlatiladigan jihozlar masalan tanishtirib o'tamiz. Kamera yaqinroq keting. Buning uchun spesialniy Fagumen original shlanka ishlatishligi shart. Bu ko'rib o'tishingiz mumkin, ichidagi ipi sarg'ich ko'rinishda bo'ladi. Va bu tomoniga keladigan bo'lsak, propan balonda ahamiyat beradigan qismi mana shu termotrubkalar. Sentralligi обязательно temir qilish kerak, xavfsizlik inobat olgan holatda, lekin zapravashniga spesialniy terma qilishlik shart. Va bu avtomobilga eng kerakli bo'lgan xizmat propan ko'rib o'tishlari mumkin va tagiga mana bunaqa rezinkadan biz bosib ketganmiz. Ya'ni obshipkadan qo'yib berganmiz Gentranikini. Ko'rib o'tishlari mumkin. Bu uzoq yil sizga xizmat qilib beradi. Propan baloningizni yeb qo'ymaydi chana. Ideal qilib qo'yib berganmiz 65 talik balon, 4-pakelikni eng full zapchasi bilan. Bu tomonda esa Spark avtomobili, bunga tabletka balon, uстановка qilib beryapmiz. 42 talik. Kimga shunaqa sifatli va arzon va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa va original qanaqa bo'ladi va Xitoy qanaqa bo'ladi, bizning profilda hammasi ochiq oydin olib boriladi. Bizning kanalimizga obuna bo'ling. Xizmatlar bo'yicha pastda raqam qoldiramiz. Tanlovda adashmaymiz.